Rossiyadagi vatandoshlarimizga, agar rubldagi mablag'ingiz kartada bo'lsa, hozirning o'zida ertani kutmay dollarga almashtiring. 1 kopeyka qoldirmay dollarga yoki yevroga almashtiring. Rublda biror so'm jamg'armasi saqlamang, deb yozmoqda iqtisodchi Bakiro. Nega rublni dollar qilib qo'yish kerak? Aytishlarchi, shu kunlarda Rossiyada dollar kursi keskin ko'tarilib ketishi kutilmoqda. Oxirgi 3 kun ichida dollar 2.5 rublga ko'tarildi va bu hozirda ham davom etmoqda. Dollar kursi keskin ortib ketishdan oldin agar qo'lingizda yoki kartangizda rubl bo'lsa, uni dollarga almashtirib oling. Rossiyadagi vatandoshlarimizga zudlik bilan yetkazib qo'yamiz. Xavotirli bayonot. Ukraina sharqidagi aholi Rossiyaga evakuatsiya qilinmoqda. Ukrainaning sharqiy hududlarida joylashgan Rossiya paras o'zini suveren deya atovchi hududlar Lugansk xalq respublikasi va Donetsk xalq respublikasi yetakchilari 18 fevral kuni aholini Rossiyaga evakuatsiya qilish haqida buyruq bergan. Ukraina tarkibidan ajralib chiqish harakatida bo'lgan ikki hudud joriy yilning 17 fevral kuni Ukraina harbiylari Donbassga hujum qilganini ro'kach qilib, Kiyevni ayblamoqda. Ammo rasmiy Kiyev ushbu LHR va DHR tomonidan Ukraina hududiga 60 marotaba o'q uzilganini aytmoqda. Hatto ba'zi hujumlar og'ir artilleriyalar yordamida uyushtirilgani ma'lum qilinmoqda. Ukraina hukumati mamlakat harbiylari sharqiy hududlarga hujum qilishni rejalashtirmaganini aytib, LHR va DHRni yolg'on xabar tarqatishda ayblagan. G'arb Ukraina hukumati mustaqilligi tan olinmagan ikki hudud rahbarlarini Ukraina hujumni boshlaganini bahona qilib, Rossiya hujumga o'tishi uchun sharoit yaratish maqsadida provokatsion xabarlar tarqatishda ayblamoqda. Eldor Shomurodov koronavirusga chalindi. O'zbekiston terma jamoasi va Italiyaning Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodov koronavirusga chalindi. Bu haqda Roma Press xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, hujumchining so'nggi testi ijobiy natija bergan. Ayni vaqtda Eldor izolyatsiyaga olingan. Shuningdek, Romada yarim himoyachi Genrix Mxitaryanda ham koronavirus aniqlangan. Putin qaror qabul qilgan. Biden Rossiya urush boshlaydigan yangi muddatni aytdi. Prezident Putin Ukrainaga bostirib kirish niyatida ekaniga ishonchingiz komilmi degan savolga Biden ha deb javob berdi. U buni qilmaguncha, Ukrainaga qarshi harbiy kuch ishlatmaguncha diplomatiya har doim variant bo'lib qoladi degan Biden. Putin diplomatiya variantini ko'rib chiqayotganiga ishonish uchun qanday asoslar borligini tushuntirish so'ralganda, Oq uy rahbari shunday javob berdi. Bizda katta razvedka salohiyati bor. Bidenning aytishicha, Rossiya kuchlari yaqin kunlarda Ukrainaga hujum qilish niyatida. Amerika ma'muriyati rahbarining so'zlariga ko'ra, Rossiya kuchlari hozirgacha Ukrainani Belarus tomonida, Rossiyaning Ukraina bilan chegarasi bo'ylab va janubda Qora dengizgacha o'rab olgan. Biden Rossiya kuchlari kelgusi haftada yoki yaqin kunlarda Ukrainaga hujum qilishni rejalashtirmoqda deyish uchun asosi borligini aytgan. U urush boshlansa, Rossiya Ukraina poytaxti 2.8 million begunoh odamlar yashaydigan Kiyev shahrini nishonga olishiga ishonmoqda. Biz Rossiyaning rejalari haqida bir necha bor bayonot berdik. Biz mojaro bo'lishini xohlayotganimiz uchun emas, balki biz Rossiyani Ukrainaga bostirib kirishni oqlash uchun har qanday imkoniyatdan mahrum qilish uchun bor kuchimiz bilan intilayotganimiz va bunga yo'l qo'ymaslik uchun degan Biden. Birlashgan Millatlar Tashkiloti O'zbekiston orqali Tojikistonga gumanitar yordam yubordi. BMTning qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi boshqarmasi Tojikistondagi qochqinlar agentligi Yevropa Ittifoqi va Yaponiya hukumat tomonidan O'zbekistonning Termiz shahridagi yuk tashish markazi orqali Tojikistonga yetib kelgan 20 tonna gumanitar yukni qabul qilib oldi. Bu haqda tojik nashrlari xabar qildi. Bu yordam Tojikiston hukumatiga Afg'onistondan qochqinlar kelishiga tayyorgarlik ko'rishda ko'maklashish bo'yicha BMT qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi va donorlarning birgalikdagi sa'y-harakatlarining bir qismidir. Gumanitar yuklarning birinchi partiyasi qochqinlar uchun 104 ta maxsus yig'ma uy-joy modullari, shuningdek matraslar, oshxona jihozlari, plastmassa plyonkalar va boshqa zarur narsalarni o'z ichiga oladi.